kunga to'lgan kuni farishta kelib 4 ta narsasini yozib qo'yardi peshonasiga. Rizqini, ajalini, amalini, baxtli baxtsiz bo'lish. Mana ikkita narsa. Rizq bilan ajal. Bunga insonning hech qanaqa aloqasi yo'q. Bu ko'paymaydi ham, ozaymaydi ham. Faqat barakotli bo'ladi yoki bebaraka bo'ladi. Millionta odam sizni haqqingizga 1000 yilda yashagin deb duo qildi. 1000 yil yashaysizmi? Yashamaysiz. Yashamaysiz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala sayyidina Muhammad as-sodiqil va'dil amin. Allohumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allohumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allohumma arinal haqqa haqqan warzuqna